Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Aziz birodarlar, talab ilmlar, tabobat ixlosmatlari. Imom Suyuti rahmatullohning Tibbi Nabaviy kitobini audio tarjima sharhlashni davom etmoqdamiz. O'tgan darsimizda tabibga xizmati uchun haq to'lash mavzusini boshlagan edik. Bugun shu mavzuni yakuniga yetkazamiz inshaalloh. O'tgan darsimizni oxirida turli xil ko'zmunchoq yo bo'lmasam tumor kabi narsalarni taqishda agar o'sha narsa meni yomonlikdan asraydi desa, bu juda katta adashish bo'ladi deb muallif keltirganini aytib o'tdik. Davomida muallif aytadilarki, siz shuni anglashingiz kerakki, faqat ba'zi bir so'zlar bor. Dar haqiqat ularga xos bir Alloh taolo irodasi bilan xususiyatlar berilgan. Bir samara beradigan so'zlar mavjuddir deydi muallif. Bunga demak buyuk insonlarning so'zlari ham, hikmatlari ham bu narsani tasdiqlaydi. Bunga dalil bo'ladi. Zero biz nimani ham o'ylay olardik Allohning ushbu so'zlarida, shuningdek hadislarda. Mana bir hadis Ali radhiyallohu anhu dan keladiki, Qur'oni Karim barcha dorilardan ko'ra eng yaxshisidir. Barcha dorilarning eng afzalidir dedi. Ushbu hadis Ibn Mojadan kelgan. Ya'ni ba'zi so'zlar borki, dar haqiqat insonga ta'siri bor. So'zga bir Rasululloh alayhis solomning boshqa bir iboralari yodimga kelmoqda. So'zning ta'siri borasida. So'zlarning bir sehrli ta'siri borasida. Insonning so'zlari ham ta'sir qilar ekan, Allohning so'zlari esa batariqa a'lo. Eng go'zal so'zlar, ta'siri kuchli so'zlar. Shuning uchun Qur'oni Karim dori vositalaridan da afzal bo'ladigan holati bo'ladi ba'zida. Ayniqsa ruhiy holatlarda, insonning ruhiyatini tiklashda, qalb kasalliklarida. Albatta jismoniy kasalliklarda biz boshqa dori vositalarini qo'llaganmiz, lekin shu bilan birga Qur'onni ham qo'llashni mana shu oldingi hikoyada chayon chaqishida misolida keltirdik. Va boshqa holatlarda ham hozirgi zamonda ham ko'plab mana ko'zi ojiz insonlarni ko'rishida yo bir boshqa demak bir qarashda jismoniy bo'lgan kasalliklarda ham afzal bir foyda berganliklarini guvohi bo'lganmiz. Davomida muallif yana o'sha voqeani eslaydilar. O'sha holatki, qachonki 100 ta qo'yni olishdi, bu shunga dalolat qiladiki, demak tabiblik bilan shug'ullanish va bunga bir mukofot olish, evaz haq olish joiz ekanligiga bir dalildir. Shuningdek, bu narsa dori vositasini samarasini ham oshiradi. Aynan mana shu oyatlarni o'qishga bir rag'bat ham uyg'otadi. Demak, bu gapdan tushunamizki, ba'zida mana shunga haq olish bu shifo bo'lishiga bir yana samara bo'ladi. Bu yuqorida keltirilgan narsani joizligiga yana Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning so'zlari dalil bo'lmoqda. Buni yenglar va menga ham beringlar dedilar. Ya'ni bundan o'sha Fotiha surasini o'qib chayon chaqqan insonni davolagani uchun olgan qo'ylarni yengizlar va menga ham beringlar demoqdalar. Rasululloh alayhissalom agar bu narsa nojoiz bo'lganda edi, bir harom bir yo'l bilan topilgan narsa bo'lganlarida o'zlari buni qabul qilmasdilar. Lekin o'zlari yeb ko'rsatmoqdalarki, bu narsa joiz. Yana shuni ham bundan da ziyoda qilib aytishimiz mumkinki, ushbu bir to'da qo'y o'sha surani o'qigan sahobiy tomonidan uning xohishiga bu binoan taqsimlangan edi.
Mana shu narsa taqsimot demak bemorning shifo topishiga bir samara bo'lgan deyilmoqda. Mana qarang, demak farqi bor ekan. Agar barcha qo'ylarni tabib o'ziga olishi mumkin edi, bu meni haqqim deb, lekin u taqsimlab chiqdi. Qolaversa, u yerda turganlar shunga muhtoj edi, och edi va bu bir tomondan qandaydir sadaqaga ham o'xshaydi. Bemor sadaqa qildi, go'yo shunga evaz berdi. Va sadaqa raddi balo dedi. Mana shu narsani hozir eslamoqdamizki, bu narsa taqsimlandi barcha sahobalar o'rtasida. Mana shu narsa ham bemorning shifo topishiga bir sabab bo'lgan bo'lsa ajab emas. Boshqa bir sharhlovchi demak boshqa bir ma'lumotni ham keltiradilar. Bu yerda aynan sura o'qigan sahobiy Abu Said al-Hudriy bo'lgan deydilar. Har qalay muallif aytadi, bu narsa hadisda kelmoqda. Bu haqida aytilmoqda. Ushbu hikoya, ushbu voqea Imom Termiziy rahimahullohning ham Kitob al-Jami demak asarida kelmoqda. Aynan tabib uchun beriladigan mukofot bobida kelgan. Aynan mana shu mavzu bob Imom Termiziy rahimahullohning Jami kitoblarida ham keltirilgan ekan. Abu Davud ham mana shu bobni, xuddi shu qismni o'zlarining kitoblarida keltirgan ekanlar. Bunda o'sha tabibning mehnat haqqini to'lash deb so'z yuritgan ekanlar. Kif-kif qilib puflagandek va biroz mana shunday demak dam solish borasida esa bemorlarga dam solish borasida buning mohiyati haqida men kelajakda keyingi boblarda inshaalloh keltiraman deydi muallif. Demak, bu yerda dam solish borasida so'z yuritilmoqda. Ko'pincha mana ko'ramiz, dam solayotganda oyatlarni qayta-qayta o'qib, kif-kif deb dam sop qo'yiladi. Mana shu kif-kif deb birozgina mana shunday tarzda dam solish borasida muallif yana davomida aytaman deydilar. Mana shu bilan bu mavzuni yakunlaganlar Imom Suyuti rahmatulloh. Shu yerda oldingi darslarda kelgan 70 ming mening ummatim hisobsiz jannatga kiradi degan hadisni eslatib o'tgandik. Unda o'sha tamg'a bosuvchilar kuydirish masalasida o'tgan darslarda gapirgandik. Bunda e'tiqod bilan bog'liqligini aytib o'tdik. Va shu yerda ikkinchi toifa hisobsiz kiradiganlar bu o'shanda sehrga bormaydiganlar yoki dam soldirmaydiganlar deb kelingan. Rus tilida bu yerda sehr degan so'z kelmoqda. Bizning manbalarda esa dam soldirmaydiganlar degan ibora kelgan. Bu narsani qanday jamlaymiz? Bu bunga teskari bo'lmaydimi? Bu yerda mana dam solish bor ekan-ku deyishi mumkin ba'zilar. Shu yerda aytib o'tish joizki, o'sha vaqtda Rasululloh alayhisalomning zamonlarida hali islom kelmay turib ham dam solish degan tushuncha bo'lgan va bu johilona zamondagi dam solish bo'lgan. Ularda turli shirk amallar bo'lgan, e'tiqodlar bo'lgan. Mana keyinchalik kimlardir balki Qur'on oyatlarini o'sha eski johilona bo'lgan zikrlar, shunaqa bir dam solishlarga aralashtirib ham foydalanganlar bo'lgan deb o'ylayman. Va bu narsani o'ylashimga sabab hozirda ham ba'zi kishilarni ko'raman. Ko'plar biladiki, ba'zi qishloqlarda, shaharlarda ham bo'ladi turli xil dam soluvchilar. Bularni ham demak, aslida toifasini ajratish mumkindir. Ya'ni haqiqatdan Qur'on va sunnatda kelgan demak, dek to'g'ri e'tiqodiy va boshqa narsalarni, shirklarni, bid'atlarni aralashtirmagan holatda dam solish. Va kimsalar borki, ular turli xil boshqa
shirk amallarini aralashtiradi va buni dindan deb ko'rsatadi. Aslida dindan bo'lmagan amallar bular. Bularni ba'zilar aniqlolmaydi, ajratolmaydi. Bu ba'zilar shuni joiz deb o'ylaydi. Xalqdagi maqolni keltiradi. Folbinga borma, folbinsiz yurma deydi. Vaholanki bu maqol aslida to'g'ri emas. Qolaversa dam solishda kimlardir shuni kasb qilib olgan darajada aytaylik qushnochlar bo'ladi, turli xil qaytarma qiladi yo salafi solihlarda bo'lmagan bir ishlarni qilishadi. Endi bularning ichida mutaxassislar, din ilmi sohiblari bularning ichida qaysilari demak to'g'ri va noto'g'ri ekanligini bizlarga o'rgatib aytib berishsa, bizning xalqimiz shularga murojaat qilib so'rashsa, zikr ahlidan so'rab bularni aniqlab ish qilish kerak, chunki bu juda nozik masala, insonning oxiratiga tegishli bo'lgan masala. Shuning uchun juda ehtiyot bo'lish kerak bu borada. Tibbiy nuqtai nazardan bir bemorda aytaylik jarohati bor, yo bo'lmasam aytaylik o'tkir appendicit bo'ldi deylik. Bir jarrohlik amaliyoti yoki bir boshqa bir narsa kerak bo'lib turibdi. Va bunga sabablar nuqtai nazardan tib vakiliga, shifokorga, tabibga uchrash kerak bo'lgan o'rinda dam solib tuzatish bir qarashda to'g'ri emasdek ko'rinadi. Darhaqiqat bunda oldin o'sha sababni qilish kerak. Qon ketayotgan bo'lsa, qonni to'xtatish kerak. Va shunday holatlar borki, tibbiyot, zamonaviy tibbiyot ham kuchsiz, har qanaqasiga uringan, dori-darmon bergan, lekin bemor tuzalmagan. Va bunda o'zlari shifokorlar ham aytishadi, bu bizning qo'limizdan kelmadi deydi. O'shanda keyin ba'zida mana shunday dami o'tkir bo'lgan qorilar, din vakillari, dam soluvchilar mana shu bemorga dam solish, Qur'on oyatlarini o'qish bilan mana shu hattoki uning iste'mol qiladigan narsalarigacha, suv, tuzlarigacha dam solinib iste'mol qilinganda bemor sog'aya boshlaydi. Ba'zi holatlarda darhaqiqat turli xil bizga ko'zimizga ko'rinmaydigan bir demak suh kirgan, ko'z tekkan holatlar yo bo'lmasam jin tekkan holatlar, sehr qilingan holatlar bor. Bunda mana shu dam solishlar juda samara beradi. Shu bilan birga ba'zi mana o'tgan biz mahsulotlardan o'tdik, qustal hindini o'tdik, sidr daraxtini o'tdik. Va boshqa mahsulotlar borki, sehr mana shunday ko'z tegishlarda ular ham foyda beradi. Mana shunday foyda berishda kompleks davo qo'llash ma'qul bo'ladi. Endi tabib o'zining xizmat haqqini olar ekan, xuddi shunday dam soluvchi ham xizmat haqqini olishi mumkin ekan. Endi bu yerda hikoyadagi kishi aslida mana shuni kasb qilib olgan inson emasdilar. Shuning uchun ba'zi ulamolar aytishadiki, mana shunday jinkashlik qilish yo mana shunday dam solib yurib, bunga haq olib yurish, shuni kasb qilib olish joiz emas degan olimlar ham bor. Ba'zilar aytadiki, hozirgi ummat shunday ahvolga keldiki, demak dindan uzoqlashdi, turli xil fahsh ishlarga kirib ketdi va bu insonlar ko'p shunaqa jin tegishga va sehrga uchrashga mubtalo bo'ldi. Bularni hozirgi vaqtda haq olib bo'lsa ham, bularni shu holatdan chiqarish lozim va keyin bularga tavhidni o'rgatib, to'g'ri yo'lga solgandan keyin bu ishni tark etsa bo'ladi degan ulamolar ham bor. Shuning uchun bu narsa vaziyatga ham bog'liqdir. Mana tabib shifokorlar ishtirokida hajjamlik bir kasbni qilib, bu bilan haq talab qilib, buni kasb qilib olish joizmi, nojoizmi degan masalasini ham suhbatini, bahsini olib borganimizda men ba'zi ulamolarning shunday so'zlarini keltirdimki, ular ma'lum bir zamonlarda buni kasb qilib olishni demak qilmagan ma'qul. Buni demak sharafli kasb emas. Qon chiqarish evaziga haq olish, haq talab qilib buni shuni evaziga bola chaqalarni boqish deyishgan ulamolar ham bo'lganini
va shu bilan birga shunday vaqtlar zamonlar bo'lganki, unga insoniyat ummatning talabi oshgan, shu hijomaga juda talab oshgan va ularga bir ta'minoti bo'lmagani uchun ularga ham haq berish joiz deb qaragan ulamolar ham o'z fikrlarini aytgan. Rasululloh alayhissalom o'zlarini demak hijoma qildirib o'sha hajjamga haq berganini keltirganmiz. Shu ma'lumotlar borki, bunda Rasululloh alayhissalom bu nojoiz bo'lmaganda haq bermasdi degan ba'zilar, lekin ikkinchi tomon aytganki, berish joiz, ammo oluvchi ham olmoqda, lekin uni talab qilish va buni kasb qilib olish mana shu qismi nojoiz deganlar ham bo'lgan. Va buni yana qiyos tarzida ma'lum bir zamonlarda Qur'onni o'rgatuvchi qorilar deylik, Qur'onni o'rgatuvchi kishilar ham ma'lum bir zamonlarda bu Allohning kalomi, buni kasb qilib olib bundan kun kechirib haq olish nojoiz degan zamonlar bo'lsa-da, bir vaqtlarda bolalarni ta'lim beradigan Qur'ondan inson demak shunday bir qiyin zamonlar bo'lgan vaqtda, ilm orqaga ketgan vaqtda ba'zi imomboshlar, ahli ilmlar mana shu qorilarga dars beruvchi mudarris, mana shu muallimlarga haq berib ta'minotni yo'lga qo'yishimiz kerak, farzandlarimiz ko'proq o'rganish kerak, buni rag'batlantirish lozim deb bu qoida ham o'zgargan. Ya'ni bu ta'lim berish, Qur'ondan ta'lim berish uchun haq olish joiz deb aytishgan o'rin davri kelgan. Demak, bu narsa ixtilofi bor ekan, bu narsa o'zining vaziyatiga qarab, holatiga qarab, zamoniga qarab belgilanishi mumkin ekan. Ilm Allohdan ekan, uni kimdir yashirib o'tirishi va buni boshqalarga bermasligi, buni evaziga o'sha ilmni sotishi nojoiz deyishadi olimlar. Ilm Allohdan. Shu jihatdan. Agar u mulk bo'lsa, mulkni egasi unga haq olishi mumkin bo'ladi. Kitob chiqarildi, kitob bir mulk bo'ldi. Uni ichida bir o'zining bir mahsulot sifatida qaraydigan bo'lsak, uni pullash joiz. Agar u bir ilm Allohning ilmi bo'lsa, bir elektron kitoblar tarzida bo'lsa va u aytaylik mulk bo'lmasa, elektron programmalar bo'lsin va uning puli chiqqanidan so'ng, o'sha mulk tarzida chiqqanidan so'ng u dasturni bemalol demak ilm sifatida tarqatilishi yoki berilishi afzal hisoblanadi deyishadi Allohning ilmi bo'lgani uchun. Mana shunday fikr mulohazalar edi. Alloh bu ilmlarimizni foydali qilsin, haq yo'lida mustaqim aylasin, to'g'ri yo'lda qilsin. Keyingi darslarda ko'rishgunimizcha xayr deb qolamiz. Keyingi darsimizda tashxis qo'yish, kasallikka tashxis qo'yish mavzusi bo'ladi inshaalloh. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.